Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz ATCHUS kanalidasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsimizda svetovoy diapazon bilan qanday ishlashni ko'rib chiqamiz, ya'ni o'rganamiz. Qanday maqsadlarda foydalanamiz, barchasini hozir o'rganib olamiz. Shuning uchun didline bo'limiga o'tamiz va bu yerdan svetovoy diapazon tanlaymiz. Va ko'rib turganimizdek, mana bu yerda nastroykalarni, ya'ni qizil rang tanlasa faqatgina rasmda qizil rang bo'ladigan bo'lsa o'sha rangni belgilaydi, yo bo'lmasam sariq, зеленый, yo bo'lmasam ko'k, uchtaralar bor bu yerda, yo bo'lmasam o'zingiz rang tanlasangiz ham bo'ladi. Keling, buni ustiga tanlaymiz. Shunday sariq rangni ustidan bosganimizda mana bu yerda qayerda belgilaganimizni ko'rsatadi, yo bo'lmasam черный pad buni ustiga bosadigan bo'lsa ko'rib turganimizdek bizda aniq ko'rsatyapti. Keling, endi shunchaki OK tugmasini bosamizda ko'rib turibmizki, bu yerda faqatgina sariq rangni belgilaganini va bu yerda qo'shimcha qilsak ham bo'ladi. Misol uchun 3000 instrumentimizdan foydalanamiz, ya'ni bistrenin delayning instrumentidan bu yerdan qo'shish sozlamasiga o'tkazamizda bizda ortiqcha joylarni olib tashlaymiz. Mana do'stlar, ortiqcha joyini olib tashladik. Endi buni mat siklimizda qizil rangga yoki bo'lmasam ko'k rangga o'zingiz xohlagan rangni o'zgartirsangiz ham bo'ladi. Mana shunday maqsadda ham foydalansangiz bo'ladi ushbu diapazondan. Mana do'stlar, keling ko'k qilib ko'ramiz, yoki bo'lmasam sariq, yashil, o'zingiz xohlagan tusga qo'ysangiz bo'ladi. Diapazondan do'stlar mana shunday maqsadlarda foydalansa bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek ushbu darsimizda diapazon haqidagi, ya'ni qanday ishlash o'rganib oldingiz. Agar ushbu video rolingizdan biror narsani o'rgangan bo'lsangiz, albatta videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Sizlar bilan men Shahzodbek, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat.